Inson o'zi doim shunaqa qayg'uradi, lekin topgani to'g'risida sira ham o'ylab ko'rmaydi. Kimdir topadi, kimlardir yo'qotadi, kimlardir topdim, kimdir esa yo'qotdim. Hali oddiy gunohkor inson bo'lmagan sifatida kimnidir xafa qildi, kimlarnidir kechirmadi, kimnidir esa aksincha. Hammasiga bir jarohat ham, malham ham bu vaqt. Ulug' bobomiz Sa'diy Sheroziy shunday dedi: tun bo'yi bemorga yig'lagan bir odam erta tongda o'lib qoldi, lekin bemorchi bardam qanchalar chopqir ot yarim yo'lda jon taslim etdi. Cho'loq eshak esa manziliga yetdi. Shundan dunyo senga bitta o'tinchim, hech bir omadim kelsin, nomardga bosh ekkandan ko'ra ketirib o'lganim bo'lsin. Izlab izlab topganlarimda insonlaring shaytonga ulfat, topolmasam bitta do'stimni ketirib o'lganim bo'lsin. Yig'layverma yig'loqi ko'nglim, bizni dardni anglamas hech kim. Mard bo'lib kulib kelsa ham o'lim, ketirib o'lganim bo'lsin. Sherman dedi sherlik yo'qlar, zo'rman dedi erlik yo'qlar. Yashasa agar zo'r bo'lib ular, ketirib o'lganim bo'lsin. Akalar ko'p, akalar bisyor, biri ayyor, biri hushyor. Tanim g'ajib tashlashga ham tayyor, ketirib o'lganim bo'lsin. Ko'rib to'ydim istamlaringni, bitlolmadim kam ko'zlaringni, yelkamga qo'yib borganlaringni, ketirib o'lganim bo'lsin. Qoluvding videoga olmak. Yaxshi bo'lib qoldi. Aydilar aka. Qo'lida osh bo'lar satang bolani, yuragi tosh bo'lar satang bolani. Butun dunyo ahli kulganida ham ko'zida yosh bo'lar yetim bolani. Ulg'ayib yetdi-ku yigit yoshiga, dardini aytmaydi yassi boshiga. Ne kelsa chidaydi yolg'iz boshiga, ko'zida yosh bo'lar yetim bolani. Boy bo'lib saroylar solganida ham, dunyoga shoh bo'lib qolganida ham, qariyb 90ga borganida ham ko'zida yosh bo'lar yetim bolani. Hech qachon omindan yuz o'girmang. Bo'ynimiz tirigimiz mana shu parcha omin. Uyimizga mehmon kelsa bir parcha omin. Orqamizdan yig'lab kuzatsa omin. Omin bu pataqa muhri deydi. Mana nima duo qiling, bozoringizni bersin, savdoyingizni bersin, yurtimiz tinch bo'lsin, zurriyot befarzand o'tmasin. Haloldan topganimiz harom qarshi ketmasin. Yetdim degandek qilmang, to'ldim deganda to'kilmang. Orqangizdan qolama davlatingiz, farzandsiz to'yga hamisha nasib etgan bo'lsin. Meni duoyim 7 metr nariga bormaydi, lekin ko'pchilik akalarim duosi yetmasdan ham qolmaydi. Yeganimiz osh, minganimiz nekki, yotganimiz yostiqdosh. Ammo fohishadan Xudoni o'zi asrab, shu yerda qilgan gunoh shu yerda to'kilib ketdi. Alloh rozi